O'zini chiroyli sumkachalari va filtrlarimiz. Mobilografiya bilan shug'ullanadigan ukalarimizga yangilikni bombasi keldi. Videoda oxirigacha ko'rasizlar. Aktechda yangiliklar kelishda davom etyapti. Sizlar bilan birgalikda ochib ko'ramiz. O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatlarimiz bor. Uzumda do'kon ham ochganmiz. Bo'lib to'lashga ham olsangiz bo'ladi, xudo xolasa. Yangiliklarni o'tkazib olmaslik uchun Aktechga obuna bo'lib qo'yasizlar. Oho, rosa o'rashdi uni. Oo, mana mana. Hammaga kerakli bo'lgan mobilograflarga jo'natib qo'yamiz bu videoda. Nimaligini o'zinglar bitta ko'ringlar. Filtrlarimiz keldi xudo xolasa. Sonlari chegaralangan, shoshilasizlar. So'rayotgan edinglar, zo'rlaridan ham keldi xudo xolasa. O'zini chiroyli sumkachalari va filtrlarimiz. Bosib yuboradigan joyi akalar, obyektivga bitta baho beringlar. Dahshatidan u.